Assalomu alaykum, aziz klientlarimiz, xayrli kun. Bugungi kuningiz xayrli va barakatli bo'lsin. Sizlarga yangi modellar bilan tanishtirib o'taman. Mana, Hayit bayramiga juda ham chiroyli новинка larimiz kelgan. Kostyum yubkalarimiz, mana bular qo'lishi. Mana, ko'rishingiz mumkin, качество si вообще zo'r. Razmerlari S, M, L, XL, ya'ni 50 gacha ham bemalol to'g'ri keladi. Barcha ranglar sotuvda bor, наличие. Sizlarga yana bir yubka fasonimizni ko'rsatib o'taman. Bu ham o'ranganligi ham, hijobliligi bemalol to'g'ri keladi. Razmerli Xitoy фабричный S, M, L, XL. Mana, ручной работа bu ham, hammasini korsetlari bor. Juda chiroyli chiqqan. Chastarlik. Sarpaga ham, to'ylarga ham yaxshi variant. Buni прессровка yubkaligi ham bor, или yubka fasonligi ham bor. Ranglari juda ham сочный chiqqan, to'rtta rangda. Sizlarga yana bir modelini обзор qilib beraman. Bu ham Xitoy фабричный, razmerlari S, M, L, XL, ya'ni 50 razmergacha bemalol to'g'ri keladi, 42 razmerdan. Bo'ylari uzun, o'rangan qizlarimizga ham bemalol bo'ladi. Chunki yubkasini bo'yi прессровка 1 metr. Ichi astarli kostyum, qo'lishi. Mana, ko'rishingiz mumkin, originali. Качество супер. Sizlarga yana bitta новинка mizni обзор qilib beraman. Bu ham двойка. Xitoy фабричный, razmerlari S, M, L, XL, ya'ni bemalol 50 gacha razmer bor. Mana, oldilarida mana shunaqa to'nog'ichlar bor, juda ham chiroyli chiqqan. Mana, qo'lishi, materiali ham zo'r. O'rangan qizlarimizga ham, sarpaga ham, to'yga ham yaxshi variant. Hamma ranglari chiroyli. Buni ko'rishingiz mumkin. Ichlari astarli, ko'rsatib o'taman. Shuni bilib qo'yishingizni xohlardim, eng originali. Mana, misol, shu Xitoyda kim o'zi model qilib chiqargan bo'lsa, mana shu firma chiqargan. Aziz klientlarimiz, sizlarga yana bir modelni обзор qilib beraman. Bu ham ручной работа, mana, chiroyli бисер toshlari bor, oldi yoqalik, shunaqa tiniq qora. Просто mana bu ekranda sal ozgina ochroq bo'lib ko'rinyapti. Ranglari, mana, juda сочный chiqqan, to'rt xil rangda. O'rangan qizlarimizga ham bemalol bo'ladi, chunki yubkasini bo'yi 1 metr. Razmerlari S, M, L, XL. Buni razmeri 52 gacha to'g'ri kelar ekan. Dona ham sotdik уже. Качество супер. Mana bu modelni qaranglar, вообще chiroyli chiqqan. Oldidagi yoqalaridagi toshlar ham o'ziga yarashib turibdi. Buni ranglari ko'proq. Razmerlari S, M, L, XL. Bemalol 52 razmergacha to'g'ri keladi. Bo'ylari 1 metrlik. Ichi astarlik kostyumlari ham, mana, ko'rishingiz mumkin. Ichlarini, astarini ko'rsatibman. Sifat bomba. Bemalol ishonib zakaz qilaverasizlar.